Belgilanmagan joylarga qattiq maishiy chiqindilarni va qurilish chiqindilarini tashlaganlik uchun jarima solinadimi? O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 91.1 moddasiga asosan belgilanmagan joylarga qattiq maishiy chiqindilarni va qurilish chiqindilarini tashlash, shuningdek suyuq maishiy chiqindilarni to'kish fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobaridan 3 barobarigacha, mansabdor shaxslarga esa 10 barobaridan 20 barobarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Xuddi shunday huquqbuzarlik ma'muriy jazo chorasi qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takror sodir etilgan bo'lsa, fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobaridan 10 barobarigacha, mansabdor shaxslarga esa 20 barobaridan 30 barobarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Maishiy va qurilish chiqindilarini poligonlarga joylashtirish kerak bo'lgan chiqindilarni belgilanmagan joylarga tashlash fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 barobaridan 10 barobarigacha, mansabdor shaxslarga esa 20 barobaridan 30 barobarigacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi.